Bu bolan turishiga qarab ovqat qiladimi yo yeydimi deb o'ylayotgandirsiz. Qadirdonlarga siz ham don bilan ishlaysiz, birinchi bo'lib salatdan boshlaydi. Men ishga tayyorman, yordamchi kerakmi Elbek sizga? Hattoki xotinim ovqatni bekitib qo'yganda ham tez pishadigan taom. Gap desa qop-qop, ish desa bulg'or qalampiridan top. Bu o'sha mashhur tuz, o'zingiz bilasizlar. Kiloyli ham bormasanglar mayno, lekin ovqatni yeb qo'yishimni bo'yicha kimdir borish kerak men bilan. He, ehtiyot bo'ling, ovqatni shirin chiqdi, yana azib qo'ymasin. Bosing. Sen yibiz bilan sabr qilib turgan. Buni shunday yeyish kerak. Men siz ovqat pishirmasam bo'lmaydi. Yeb qo'yadi hozir ham. Shu bolani dodasini ham kameraga sig'dirib olib kirdik. Yoshlar Food. Shanba soat 16:30 da Yoshlar telekanalida.